Bronza davri insoniyat turmushida yangi va ulkan kashfiyotlarni boshlab bergan asr. Mehnat qurollarini yasashda bronzadan foydalanish ibtidoiy jamoa xo'jaligida buyuk o'zgarishlarga olib keldi. Bu insoniyatning iqtisodiy hayotigagina emas, balki siyosiy, ma'naviy hayotida ham tub o'zgarishlar yasadi. Tosh asridan bronza davriga ko'prik vazifasini o'tagan, undan avvalgi asrni, ya'ni eneolit davrini ham e'tirof etish lozim. Eneolit, ya'ni mis tosh asri makonlari birinchi bo'lib Mesopotamiya va Misrda vujudga kelgan. Mis qurollar keskir va mustahkam tosh qurollarni muomaladan chiqara olmadi. O'rta Osiyo xalqlari hayotida Milattan avvalgi o'sha 4-chi mingyilliklarning oxiri, 3-chi mingyilliklar eneolit davri bilan izohlanadi. Asosan bu davrga oid bo'lgan makonlar Turkmaniston Respublikasidagi yodgorliklar hisoblanadi. Bu Anov, Nomazgoh, Oltin Tepa kabi yodgorliklar o'sha davr eneolit davrini o'tiroq hayot tarziga o'tgan jamoani hayotini aks ettiradigan davr hisoblanadi. Agar neolit davrida yashayotgan jamiyat ko'proq o'sha ko'chmanchi hayot tarzini kechirgan bo'lsa, O'zbekiston hududida, a endilikda janubdan o'tiroq hayot tarziga o'tish jarayoni kirib kela boshlaydi va janubdan janubdagi xalqlarni bir qatlami endilikda O'zbekistonni shimoliy hududlariga kirib kelish jarayoni yuzaga keladi va o'sha kulolchilik charxi ham, sopol buyumlarni demak, ishlab chiqarish ham, dehqonchilikka o'tish ham O'zbekistonda janubdan boshlangan. O'zbekistonni bu paytdagi aholisi asosan shimoliy hududlarda yashab istiqomat qiladigan, markaziy hududlarda O'zbekistonda yashab istiqomat qiladigan aholisi ovchi va baliqchilarni jamoasi hisoblangan va ko'chmanchilik hayot tarzini kechirgan. Janubdan bir elatlarni kirib kelishi O'zbekiston hududiga bu dehqonchilikni rivojlanishiga sababchi bo'lgan. Eneolit bu mistosh davri hisoblanib, avvalda neolit davrida agar konchilik rivojlangan bo'lsa, shu chaqmoq toshlarni ishlab chiqarish. Endi tabiatdagi boshqa konlarni ham o'zlashtirishni boshlaydi inson va misni kashf qiladi. Misni demak, tabiatdan misni olib, undan ishlab chiqarishda foydalanishga urinib ko'radi. Lekin mis yumshoq bo'lgani uchun ovchilikda, xo'jalikni demak, boshqa sohalar, chorvachilik va boshqa sohalarda unchalik foyda bermaydi va asosan misdan zargarlik buyumlari sifatida, zeb-ziynat buyumlari, shu oynalar sifatida foydalanib kelishgan. O'rta Osiyo hududida esa Turkmanistonda mana eneolit davri yodgorliklari sifatida eng mashhur yodgorliklar o'sha Nomozgoh, Oltin Tepa, Anov kabi yodgorliklar, Anov va Nomozgoh madaniyati keng yoyiladi. Mana shu joydan O'zbekiston hududiga ham, O'zbekistonning janubiy territoriyalariga ham dehqonchilikka o'tish jarayoni rivojlanadi. Mana shu hududdan o'sha qadimda, demak, O'rta Sharq, Old Osiyoda yashab istiqomat qiluvchi bir elatlarni migratsiyasi O'zbekistonning janubiga kirib keladi. Avvaldan bo'lgan O'rta Osiyoni o'zini, mana aholisini ko'rdingiz, paleolit, mezolit, neolit davrida yashab istiqomat qilgan ovchi va baliqchilar, terib-termachilab kun kechiruvchi jamiyat bo'lgan bu davrda. Lekin janubdan ham bir migratsiya sodir bo'lganki, bu jarayon natijasida dehqonchilikka, chorvachilikka, hunarmandchilikka o'tilgan. Buni misolida o'sha keyinchalik mana bu bronza davri, bronzani ishlab chiqarish rivojlangandan keyin 3-2 mingyilliklar eramizdan avvalgi O'zbekiston tarixida bronza davri bilan izohlanadi va bronza davrini jamiyat hayotiga kirib kelishi bu jamiyatda ovchilikni rivojlanishga, dehqonchilikda rivojlanishga juda ham katta turtki bo'lib xizmat qiladi. Odamlar misni eritib qalay, qo'rg'oshin yoki ruh bilan qo'shib bronza olishni o'rgandi. Bronza misdan ko'ra ancha qattiqligi tufayli miloddan avvalgi 3-chi mingyillik o'rtalardan boshlab asta-sekin mehnat qurollari, qurol-yarog'lar va zeb-ziynatlar tayyorlashda ishlatiluvchi asosiy ashyoga aylanib qoldi.
Termiz shahrining markaziy xiyobonida joylashgan mazkur haykal bronzadan ishlangan. Bilamizki, bronza texnikasi bo'yicha misning qalay, qurg'oshin, kremniy hamda boshqa elementlar bilan qotishmasi sanaladi. Shunday ekan, u insoniyat aqliy salohiyatining mahsulimi? Ha deb javob berishga shoshilmang. Bu borada ustoz, tarix fanlari doktori Shopolat Shaydullayevning fikrlari biroz boshqacharoq. Biz bugun ustozni aynan Termiz arxeologiya muzeyiga taklif etganmiz va bu borada ularning fikrlarini tinglaymiz. Aytgancha, ushbu muzey aynan mana shu maydonning yonginasida joylashgan. Siz ham suhbatimizni kuzatib boring. Arxeologiya, tarix ko'proq madaniyatlarni, sivilizatsiyalarni o'rganadi, ilk shaharlar, davlatchilik tarixlarini o'rganadi. O'sha sivilizatsiyani yaratgan xalq kim? O'sha davlatni qurgan xalq kim degan savol ochiq qolaveradi. Chunki yozma manbalarimiz ancha keyin paydo bo'lgan. Aramiy yozuv deyiladi. 6-asrdan boshlab yozma manbalar boshlangan. Uni oldingi davr yozma manbalarda ifodalanmagan. Ularni antropologik manbalar, arxeologik manbalar asosida o'rganmoqdamiz. Bronza davri bo'yicha hozir bizlarda O'rta Osiyo xalqlari tarixini o'rganish bo'yicha juda ham katta material to'plandi. Arxeologik, antropologik manba to'plandi. Sonni aytsam, ishonqiramay qolishingiz mumkin. Sopol tepadan 130 ga yaqin qabr ochilgan. Jarqo'ton yodgorligida 2000 ga yaqin qabr ochildi. Bo'ston yodgorligida 500 dan oshiqroq. Eng katta antropologik manba Janubiy Turkmanistonda Ganur degan yodgorligimiz bor. Ganur yodgorligida 3000 ta qabr ochib o'rganildi. Antropologik jihatdan bularni hammasini bir xil tip qilib berdi antropolog olimlarimiz. Yevropoid irqini O'rta yer dengizi tipiga oid deb berdi. Kaspiy dengizidan boshlab to Himolay tog'larigacha bo'lgan hududlarda bronza davrida yevropoid irqini o'rta yer dengizi aholisi tarqalgan. Qirabrun ko'zlari katta, yonoqlari kirgan bo'ladi. Hozir Yevropa aholisiga o'xshaydi. Bronza davrida yevropoid irqi yashagan. O'rta Osiyo xalqlarida, unga tutash hududlarida. Bronza davrida O'rta Osiyoda ko'chmanchi chorvachilikka va o'troq dehqonchilikka asoslangan madaniyatlar ahli yashashgan. Ushbu madaniyatlar aholisining etnik tarkibini o'rganishga antropolog va arxeolog olimlar doimo qiziqish bilan yondashganlar. Olimlar bronza davrida Kaspiy dengizi bo'ylaridan to Pomirgacha bo'lgan hududlarda O'rta yer dengizi irqiga mansub aholi yashagan deb hisoblaydilar. Arxeologik jihatdan o'rganilayotgan madaniyatlar esa anchayin xilma-xildir. Birinchi mongoloidlik tipdagi odamlar, mongoloid ya'ni ko'zlari qisiq, yonoqlari chiqib turadigan mongoloid xalqlar shu miloddan oldingi 2-chi asrdan boshlab uchray boshlaydi. O'sha Guishuan xalqlarining kirib kelishi bilan birinchi mongoloid irqli odamlar yashagan. Ungacha aytib o'tilganda yevropoid. Endi yevropoid umumiy gap. Xalq sifatida kim degan savol qistiradi endi. Antropologlarimiz shu qiyofalar asosida xulosa qilgan, mana shu xulosa haqida gapirdi. Xalq sifatida kim deganda yozma manbalarga qarashimiz kerak bo'ladi. Yozma manbalarimiz elas-elas miloddan oldingi 3-chi mingyillikda butun Yevrosiyo mintaqasida Hindi Yevropa xalqlari yashagan degan ilmiy xulosa kelgan. Hindiston Yevropa. Hindistondan Yevropagacha bo'lgan katta bir hududda shu bir xil xalqlar yashagan degan xulosa kelgan. Endi bunday xalqlar bo'lgan yoki bo'lmaganligi endi nazariy gipoteza. Shu antropolog olimlarimizning, shu irqshunos, odamshunos olimlarimizning qo'ygan nomlari bu. Fanda har qalay miloddan oldingi 3-chi mingyillikda Hind Yevropa xalqlari yashagan degan, mana bizning hududlarimizda shunaqa xalqlar yashagan. Bu miloddan oldingi 3-chi mingyillik arxeologik jihatdan ilk Andronova,
yanmayan madeniyat deyiladi. O'sha da o'rganilgan antropolog materiallar asosida qilingan. 2000 yillikda mana shu aytib o'tilgan Hindo-Yevropa xalqlari ikkiga bo'linadi. Bo'linishining sababi 2000 yillikda ot xonaklashtiriladi. Ot xonaklashgandan keyin insoniyat bir yerda o'tira olmay qoladi. Otga minib bütün xalqlarning ko'chish jarayoni boshlanadi. Xalqlarning ko'chish jarayoni bir joydan ikkinchi joyga ko'chish, iqlimi yaxshi bo'lgan hududlarga ko'chish, yangi yerlarni o'zlashtirish xalqlar ko'chishi bilan bog'liq. Halklar ko'chishini insoniyat tarixida ijobiy tomonlari ham bor. Ijobiy tomon shunday iboratki, xalqlarning aralashuvi boshlandi. Xalqlarning aralashuvi boshlangandan keyin insoniyatning umum yosh yashash davri oshib ketadi. Bronza davriga kelib, aytib o'tilgan qabristonlarda odamlar 65 yoshdan ortiq yashagan odamlarni kuzatish mumkin. Yosh chiqadi. Bu bronza davri uchun juda katta ko'rsatkich. Bronza davrining odamlarining 68-65 yoshlar. Juda ham ko'plari 45, 48, 50 yoshlar juda ko'p. O'sha bronza davri aholisining umrini oshib ketganligini, o'rtacha yoshining oshib ketganligini ko'rsatadi. Bu o'sha buyuk xalqlar ko'chishi bilan bog'liq bo'lgan narsa. Mana shu buyuk xalqlar ko'chishi Yevrosiyo mintaqasida xalqlarning ko'chish jarayonlari biz aytib o'tgan Indo-Yevropa xalqlarining ko'chishi natijasida Indo-Yevropa xalqlari ikkiga bo'linadi. Birinchisi Indo-Iron deyiladi. Hind-Iron xalqlari, keyingisi Indo-Ariylar. Mana ikkiga bo'lindi. Mana xalqlarning nomiga ham yetib keldik. Demak, O'rta Osiyoda, Iron hududlarida, Sibir cho'llarida Qozog'iston kengliklarida Indo-Ironiylar yashagan. Tillarda ham qolgan hozir bular. Hozirgi zamonaviy tillarda ham qolgan. Masalan, Sibirda Yenisoy degan nom bo'lish. Yoki Ob daryosining bo'lish. Irtish daryosining bo'lish. Tangri tog', Tianshan tog'ining bo'lishi mana shu Indo-Ironiylardan qolgan toponimik joy nomlari hisoblanadi. Bronza davrida insonlarimiz, ajdodlarimiz taraqqiyotida o'zgacha bir rivojlanish davri bo'lgan, taraqqiyot davri bo'lgan. Buni olimlar bitta so'z bilan juda chiroyli qilib patriarxat davri ham deydi. Ya'ni ota urug'ini boshlangan davri. Nima uchun boshlandi ota urug'i? Biz o'sha paytgacha matriarxat tizimi deb kelingan, ya'ni ona urug'i davri. Patriarxat davrini boshlanishiga sababni o'zi ham chorvachilik bilan dehqonchilikni alohida kasb sifatida ajrab chiqishi bo'lgan. Bronza davrigacha bu ikkala soha birgalikda bo'lgan. Masalan, bitta qabila ham o'zlari xohlagan, o'zlari bilganicha dehqonchilik bilan ham shug'ullanishgan. Daryo yoqalarida, soy yoqalarida, shu bilan birga yaylovlarda, o'tloqqa boy joylarda o'zlarini ham yemishi uchun oziq-ovqat uchun kerak bo'lganligi sababli chorva bilan ham shug'ullanib kelishgan. Lekin birdaniga ikkala yumush ham bitta insonni yoki bitta oila uchun bu og'irlik qiladi. Tabiiy hol bu. Shu holat bronza davriga kelib ancha yorqin namoyon bo'ladi. Ma'lumki, o'tgan asrning o'rtalarida O'rta Osiyo aholisi bronza davrida Dravid tilli bo'lgan degan g'oya tarqalgan edi. Soponli madaniyati va umuman bronza davri O'rta Osiyo antropologiyasi juda yaxshi o'rganilgan, lekin antropologik jihatdan Ekvator irqiga oid manbalar deyarli uchramaydi. Shu faktning o'zi ham O'rta Osiyo aholisining bronza davrida Dravid irqiga oid emasligini yoki Dravid tilli bo'lmaganligini tasdiqlaydi. Bronza davrimizning aholisi kim bo'lgan? Bu rivojlangan madaniyatni qaysi xalq yaratgan? Kimlar bu degan savol tug'iladi. Bu juda ham mashaqqatli narsa. Bronza davrida hozirgi Amudaryoni boshlanish o'rta oqim hududlarida
Harali degan mamlakat bo'lgan. Harali tariximizda yangi nom. Avvalo harali degan termin topish. U qanday topildi deng? U Mesopotamiyadan topildi. Mesopotamiyada Uruk degan bir yodgorligimiz bor. Uruk degan yodgorlikda sopol plitalar deyiladi. O'shanga Uruk hukmdorlarining sharq xalqlar bilan qilgan madaniy, iqtisodiy aloqalari haqida ma'lumot yig'ilgan. 733-yilgi tablitsa deyiladi bu Mesopotamiya tarixida. O'shanda Uruk hukmdorlarining sharq xalqlar bilan aloqalar yozilgan. Birinchi e'lon. E'lon mamlakatni bosib olganligi, e'lon bilan bo'lgan urushlar. Undan keyin Kaspiy degan mamlakat bo'lganligi, Kaspiylar bilan urushlar haqida ma'lumot keltiriladi. Mamlakatlarning so'ngida Harali degan mamlakat bor. E'lon, Kaspiylar Iron hududiga lokalizatsiya bo'lgan. Haral qolgan. Harali qayerdaligi lokalizatsiya qilinmagan. Harali degan so'zni topdik. So'roqni katta qo'ydik. Qayer bo'lishi mumkin? Ko'zimiz manbani qidirib ketdik. Avestoda Haratti degan nom bor. Haratti tog'i bor. Quyosh Avestoda Haratti tog'ining yoki Hara tog'ining orqasidan chiqadi deb yozib qo'yibdi. Mesopotamiyadagi yozma manba. Avestodagi yozma manba. Mesopotamiyadagi Harali, Avestodagi Haratti bitta mamlakat haqidagi ma'lumot. Bu o'sha bronza davrida Amudaryo bo'ylarida yashagan xalqlar yaratgan mamlakatning nomi. Harali degan. Hozir tomoshabinlarimiz birinchi marta eshityapti. Buni tarixni ustun maqola sifatida, ilmiy maqola sifatida chiqdi. Mesopotamiya manbalarida. Harali haqida ma'lumot bor. Harali yer yuzining chekkasida joylashgan deb yozilgan. Mesopotamiyaliklar biladigan yer yuzining chekkasi Amudaryo bo'lgan. Amudaryodan shimol tomonda ko'chmanchilar yashagan. Amudaryoning bo'ylarida esa o'ks sivilizatsiyasi ijodkorlari, ya'ni Sopol tepani yaratgan xalqlar, Turkmanistondagi Tagalog, Ganur yodgorlarini yaratgan, sivilizatsiyaga erishgan o'ks sivilizatsiyasining aholisi yaratgan mamlakat ot Harali. Demak, Mesopotamiyalar biladigan dunyoning chekkasi Amudaryo bo'lgan bronza davrida. Amudaryodan shimolga ular yurmagan. Chunki shimolda ko'chmanchilar yashagan. Ko'chmanchilar yurtiga ular yurish qilmagan. Dunyoning chekkasi bu birinchi tarif. Haralga berilgan ikkinchi tarif bor. Ikkinchi tarif xudolar tug'iladigan yurt degan. Bu tarifga javob Jarqo'ton Alov ibodatxonasi. Dashli ibodatxonasi, Tagalog ibodatxonasi, Turkmanistondagi o'nlab ochilgan ibodatxonalar mana shunday ta'rif berishga asos bo'lgan. O'rta Osiyolik xalqda nihoyatda falsafik, mifologik jihatdan juda aqlli, o'tkir odamlar bo'lgan. Uchinchi ta'rif oltin olinadigan mamlakat deb berilgan. Harali oltin bizarda. Zarafshon oltin olinadigan yurt. Bronza davridan boshlab Zarafshon oltinlari Mesopotamiyaga ketgan. Endi keyingi ta'rif 100% ishonish mumkin bo'lgan Haralidan lapis lazurit olinadi. Lapis lazurit bütün Mesopotamiya hukmdorlarining orzu qilgan taqinchoqlari. Muhurlar, lapis lazuritdan yasalgan. Lapis lazurit tog'li Badaxshondan Mesopotamiyaga ketganligi haqidagi yozmalar ham juda ko'p. Bronza davrida Amudaryo bo'ylarida arxeologlarimiz o'ks sivilizatsiyasi deb atayotgan sivilizatsiyaning tarixiy geografik nomi Harali bo'lganligini asoslab berishga muvaffaq bo'ldi. Bronza davri mutaxassislarining fikrlari bo'yicha Antonova o'z tadqiqotida keltirgan Haralini ishonch bilan Anov, Namozgoh va Sopolli madaniyatlar tarqalgan hududlar bilan qiyoslash mumkin.
Shu o'rinda Xarali aholisi kimlar degan haqli savol tug'iladi. Aholisi to'g'risida bizi fanimizda 5 ta nazariya aytildi. Har bir nazariyani asosli ilmiy asoslangan va asoslanmagan g'oyalar ham aytildiki, bular haqida teletomoshabinlarimiz eshitsa, bilsa yaxshi bo'ladi. Birinchi g'oyalardan bittasi O'rta Osiyoda bronza davrida ahriylar yashagan degan g'oya bor. O'zbek tilidagi adabiyotda ahriy deyiladi. Ahriy xalqlari qadimgi Yevrosiyo mintaqasida nihoyatda katta o'rni bo'lgan. Avestani yaratgan xalqlar ahriylar. Avesta ahriylar haqidagi kitob. Chunki Aryanam Vajja, ya'ni Ahura Mazda yaratgan birinchi mamlakat Aryanam Vajja deyiladi. Aryanam Vajja deyiladigan degani ahriylar yurti, ahriylar mamlakati degan ma'noni berganligi uchun bronza davrida O'rta Osiyoda ahriylar, ya'ni ahriylar yashagan degan birinchi nazariya bor. Ahriylar haqidagi yozmalarim saqlanib qolgan. Avestada ular baland bo'ylik, ayollar sochlarini o'rib yuradi, ko'sik qilib quradi degan ma'lumotlar bor. Ularda bo'ylari uzun, baquvvat xalqlar bo'lganligi haqidagi ma'lumotlar keltiriladi Avestada. Mana shu ahriylar. Ahriylarning geografik yurishlari bor. Shu Yevrosiyo mintaqasida yashagan ahriylar miloddan oldingi 15-chi asrda Hindistonni bosib oladi. Butun Hindistondagi Harappa madaniyatini kulni ko'kka sovuradi. Va Hindiston hududiga keladi. 2 asr davomida yashab ahriylar qoladi, Yuni degan yoshlari, Yuni degan yoshlari. 13-chi asrda Kavkazga keladi. Kavkaz, Ozarbayjon, Armaniston, Turkiya hududlari murchakasini oladigan hudud mana shular egallaydi. Va 13-chi asrdagi u yerdagi Kura Arak degan madaniyat bor. Buni arxeologlarimiz yaxshi biladi. Kura Arak madaniyatini kulni ko'kka sovurib, Yevropaga chiqib ketadi. 10-chi asrda, miloddan oldin 10-chi asrda ahriylar Yevropaga chiqadi. Hozirgi Yevropa xalqlari o'zining birinchi kelib chiqishini ahriylar bilan bog'laydi. Ahriylarning izi ko'p saqlanib qolgan. Masalan, Yevropa qizlarining juda ko'plarining ismi Irina bo'lgan. Ira deb qisqartib aytamizki, Irina degan Ariana degani shu. Irina degan ismning asl ma'nosi Ariana degani. Bizdan borgan, ahriylardan qolgan ism shunaqa. Bu demak, birinchi bronza davrining etnik guruhi ahriylar. Ikkinchisi bularni Hindiston bilan bog'lanadi. Hindiston bilan bog'lanishi bronza davrida bizlarda Hind qadimgi Harappaga xos bo'lgan yozuvlar chiqqan. Muhrlarda qadimgi Harappa yozuvlari ifodalangan. Vadim Mixaylovich Masson, Sergey Pavlovich Tolstoy birinchi marta bronza davrining aholisini shu Harappa madaniyatidan ekvator irqi bilan bog'laydi. Uchinchi nazariya Kichik Osiyo bilan bog'lanadi. Kichik Osiyoda Suriya yoki Hitit mamlakati bo'lgan. O'sha Hititlarni yozuvning Kaspiy dengiziga atroflarga tarqalishi bilan bog'liq. Hititlar bilan yaqin bo'lgan. Masalan, Xorazm nomining kelib chiqishini Edvard Vasiliy o'sha Hititlar bilan bog'lagan. Quyosh yurti degan ma'noni bildiradi deb Hititlar bilan bog'lagan. Va bu g'oya rivojlanmadi. Chunki biz hududimizga Hititlarning yozuvi tarqalmagan, nomlar tarqalganda bir ikki nomlar aytgan, lekin u noto'g'ri bog'lanish bo'lgan. Xorazm Hititlar bilan bog'lanmaydi. Xorazm biz g'oyamizga to'g'riladigan o'sha Xarali bilan bog'lanadi. Xarasmiya bilan bog'lanadi. O'rta Osiyoning bronza davri aholisi to'g'risida akademik Ahmadali Asqarovning umumiy fikri shunday. Qadimgi dehqonchilik madaniyati sohiblari O'rta Osiyoning shimolidagi chorvador qabilalar, mumkinki Janubiy Rus cho'l zonalari xalqlari bir tilda, Eron tilli va shu til lahjalarida so'zlashganlar. Sharqiy Eron degan Erondan sharqda yashagan xalqlar. Bu biz. Erondan sharqda yashagan xalqlar bu Afg'oniston hududi, Amdaryoning yuqori oqimi, o'rta oqimi, qadimgi Baktriya
Şarkı İran Til Guruhu deyiladi. Buni to'g'riligi shunday iboratki, Avesta Şarkı İran tilida yozilgan. Demak, ularning Avesta yaratgan xalqlarning ota-bobolari bronza davrida ham yashagan degan bir asos sifatida Asqarov tomonidan Şarkı İran Til Guruhi deb e'lon qilingan. Bu g'oyani yashashga haqqi bor, chunki asos bor, Avestamiz turibdi. Keyingi paytlarda Asqarov bronza davrining aholisi to'g'risida yana bitta g'oyani tashadi. Katta Andronova ko'chmanchi xalqlarining bir qismi turkiy tillarda yashagan degan g'oyani tashladi. Avvalgi men ancha ishonqiramay fikr paydo bo'ldi. Keyin keltirilgan ma'lumotlar Asqarov bu ma'lumotlarni qadimgi hind yozma manbalarida olgan. Qadimgi hind yozma manbalarida miloddan oldingi 3000 yillikda Xitoydan sharqiy tomonlarda, shimoli sharqiy tomonlarda Ti xalqlari yashaydi degan ma'lumot topgan. Tilar. 2000 yillikda Dilar. 1000 yillikda Tiyeklar. 1000 yillikning oxirida Turklar. Qarang. Turkiy xalqlarning Türk sözünün kirib paydo bo'lishining etimologiyasi 3000 yillikdan ti, di, tiek, diek, Türk sözünün kirib chiqishi bilan bog'layapti. Bu Xitoy yozma bilardi. Xitoy yozma bilarda bizning xalqlarimizning etnik tarixini o'rganish juda katta ma'lumotlar bor. Endi bu manbalar kirib kelyapti bizga. Bizga shu vaqtgacha yopiq bo'lgan. Biz bilmaganmiz. Hozir tariximizda Xitoy shinosi, Xitoy manbalarini o'rganuvchi bir guruh olimlar shakllanyapti. Mana shu Xitoy manbalari bizga ancha qo'l kelyapti. Bronza davri aholisining etnik tarkibi to'g'risidagi qarashlar, bahsu munozaralar hali davom etmoqda. Demak, bu davrning kashfiyotchi, mehnatkash insonlari haqida hali yangi ma'lumotlar dunyo yuzini ko'rishi mumkin.